dahshatli avtohalokat. Assalomu alaykum aziz tomoshabin. Tezkor xabarlarni o'tkazib yubormaslik uchun hoziroq podpisatsiya va like tugmasini bosib qo'yishni unutmang. 7 yoshli bola Nexia urib ketishi natijasida vafot etdi. Namangan viloyati ichki ishlar bo'limining xabar berishicha, hodisa joriy yilning 13-iyul kuni soat 15:45 Mingbuloq tumani, Baliqchi Mingbuloq Pungon yo'lining 63-kilometrida sodir bo'lgan. Gap shundaki, Nexia rusumli avtomashinani boshqarib ketayotgan haydovchi harakat xavfsizligini ta'minlay olmay, yo'lni kesib o'tayotgan 2014-yilda tug'ilgan piyodani urib yuboradi va uning umriga zomin bo'ladi.